mani sevmaysan, sevaman deb yana va'dalarni berasan. Bu kechada yana xayolim san tomon, sen buni bilmaysan. Yana bu safsata gaplar, yana qanaqadir his-tuyg'ular to'g'risida eslamaysan. Albatta senga Those on the beat. Larim tarqalganda sen tomosha shahrisinde bo'lsa yana maska jonim yana tomoshami. Balki soxta sevgimiz ham bo'lgan umrlar yashab, tuyg'ularim oyoq ustki xazonga o'xshab. Sevaman deysan babi sevmaysan, kelaman deysan babi kelolmaysan. Xayolim o'g'irlab yana nima deysan, yana nimalarni deysan. Kelaman deding lekin kelolmading, yana bu kechada xayolimni o'g'irlab bilding. To'xtatolmayman deyman, to'xtataman lekin negadir jonimni sani yana eslayman-da. Xayolimdagi masala bitta sensan, yana men aytaman jonimga sensan. Bu qo'shig'imni yozishimga sababchisi jonginaman seni sog'inganim ekan. Azobdagi bu qalblar yana uchasholmasdi birga. Yana bu kechada xayolim sen tomonga yana va'dalarni berma. Yana men bilaman bo'ladi bular, ammo sen meni yana aqlimni olar. Lekin bu kechada men tushmasdim, nima bo'ladi yana? To'xtataman dedim, to'xtatolmasman. Qo'limdan kelganda buni bari o'zgacha o'zgartiraman deyman, lekin o'zgarmasa yana xayolim ketadi sen tomonga. Safsata bu gaplar yana yolg'onlarmi yoki dard bo'lmasa hammasi yana. Mayli jongina qo'shig'imni bir bora tingla, meni hammasi haqiqat ekana. Yana bu kecha, yana bu xonada, yana qo'limda bu tamaki. Bless. Charchadim barchasidan, yana xayollarim ketadi sen tomonga. Yana meni aytaman qo'shig'imni senga, yana meni aytaman bularga. Mayli to'xtatamiz deymiz, lekin to'xtatishga harakat qilmasmiz. Hey. Yana qo'shiq yoziladi senga, yana men aytaman deyman, lekin qaytmasdi bari o'tgan. qaytmasidi. Yana safsata gaplar, yonginam meni yana bir bora esla. Mayli bu ketadi bachas. Hey. O'tdi yana o'tdi-kun, o'tadi masala bo'ladi butkul. Yana mening qalbim bo'lgan kul, mayli bu yonginam o'tdi-kun, mana yana o'tdi-kun, lekin xayolim bo'ladi bugun yana kul. Qo'shig'imni o'qib aytdim, men jonimni seni unutib bo'lganman davno. Agressiya, hammasiga nuqta qo'yiladi, вот и всё. Nuqta qo'yiladi. Fuck you. Hey yo.